Desa, man Toshkent avtovokzalidan deyman. Короче, assalomu alaykum, Toshkent avtovokzalidan bo'ladi-da. Tushunasam? Короче, gapirayotgan gapingni man xalat berib turaveraman-da. Ha deysan-da, yana davom etaverasan. Chunki anavi demaymanda, assalomu alaykum kerak emas. Nima? Faqat bir xillik deyaptilar shuni. Nima? Nima qilmoqchisan? Avtobus ketib qoldi. Bizda shunday ishlar ham bo'lib turadi, demoqchiman. Yo'q. E? Bos, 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 bos. Toshkentdan Astana yo'nalishi bo'yicha ko'rishingiz mumkin yo'lovchilarimiz. Nima? Toshkent avtovokzali. Yo'lovchilarimizda hozir посадка jarayoni bo'lib Toshkent o'tyapti. avtovokzali. Yaqinroqdan kuzatishimiz mumkin. Toshkent avtovokzalidan. Серьезно? Toshkent avtovokzalidan mana ketyapti. Nima qilyaptilar? Gapingiz eshitiladi javob. Bizada mana yuk saqlash bo'limlari ham. Savol javob qilish kerak. Qani, kim ko'proq savol javob qilishi qani? Sizdan birinchi. O'zi? Sizdan.